Короче, hamma salom, do'stlar, sizlar bilan GameCat. Bugungi videoda ba'zida umuman yutqazmaguncha solo showdownda o'ynaymiz. Kartamiz mana bunaqa o't hamma joy bo'lib yotgan karta. Xullas, agar men 1, 2, 3 yoki 4-o'rindan past o'rinni olsam, men challenge'im tugaydi. Agar sizlarga videorolik yoqadigan bo'lsa, kanalimga o'tib подписка tashlab qo'yasizlar va sizlarga rahmat aytaman. O'tgan safargi videomizda 20 kishi like bosib, buni bosgan har bir 20 kishiga от души rahmat. Ну, cho'zib o'tirmasdan boshlaymiz. Xo'sh, o'yinni boshlab oldik. Uyda bankani sindirib olamiz birinchi. Bankani ham sindirib oldik, endi o'rtaga ketamiz. Agar kelishmoqchi, bibidan bitta o'qib oldik, hech qisi yo'q. Endi Edgarda banka olib ketishi mumkin, lekin olib ketdi ham. Menimcha, Edgar bilan Bibini urishini kutishim kerak. Edgar minus va Bibi endi oldimga 100% keladi. Menimcha, bu yerdan ketishim kerak. Yoki Shelly bilan Bibi urishini kutishim kerak. Menimcha, Shelly ketdi. Va nihoyat bankani oldik. Bu yerda Bibi oldimga keladi. Bibini qotiramiz. Super va urib beramiz. Menimcha, o'ldirolmayman. Yaxshi, tirikmiz, tirikmiz. Super bilan borsam, bormasam. Yaxshi, ikkalasi yomon ishladi. Menimcha, bu yerdan ketishim kerak. Bibi meni o'ldirib qo'yadi. Bormasam, borsam ekan. Men hypercharge'im bor. Men kuchliroq bo'lishim kerak, lekin Bibidan. Shelly bu yerga kelyapti, Shellyga otamiz. Endi Bibi kelsa kerak oldimga. Bibi, yo'q, Leon qayerdan keldi? Leon minus. Super beramiz, super. Leon minus. Va oldindan Bibi chiqmasa bo'ldi. Xavfli, xavfli. Shelly 8 banka, Mortis bor bu yerda. Qotiramiz, devor tomonlama, uron, uron, uron va Bibi minus. Endi Mortisni o'ldiramiz. Mortis qayergadir yo'q bo'lib ketdi. Menimcha, xato qildi. Mortis xato qildi. Shellyga ham boraman. Umuman Shelly oldindan kelmasa bo'ldi. 8 banka Shelly qayerdadir yuribdi, kachkin to'lsin. Va 8 banka Shelly xavflida. Uni yopolmasam kerak. Ikkovi bir-biri bilan urushsa, super beramiz. Yaxshi. Вообще easy o'yin bo'ldi. Вообще easy, easy, easy bo'ldi. Ikkinchi o'yinga o'tamiz. Ikkinchi o'yinda ham shuni yutaman menimcha. Ikkinchi o'yinga keldik. Ba'zida yopadigan bitta герой shu Shellyda. Shellydan qo'rqish kerak bo'ldi. Qolganiga indamay ketaverish kerak. O'tni ichida menimcha hech kim yo'q. Bankalarga sindirib olamiz. Boshlayapti. Shelly yo'q, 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 yo'q. Shelly ba'zan keladi, menimcha kelsa bo'ladi. Men u ham meni ko'ryapti, men ham uni ko'ryapman. Kelishamiz birga. Uchta biz kelishdik. Oh, Shelly bo'ldi, yopib yubordi, endi meni yopmasa bo'ldi. Shelly meni yopolmasa kerak. Men superda qochib keta olaman. Bu yerda hech kim yo'q, hech kim yo'q. Gadjet bilan Griffni o'ldirishim kerakda. Griff qayerda edi? Ha, ketdi. Super qo'yamiz va Griffni super shashini oldim, bitta otib oldim va bo'lib qolishdan qo'rqdim. Va bu yerda endi asta kutamiz Shellyni. Shellyni boya o'ldirgandik, yo'q, kelishgandik, yo'q, mayli, tugatib olamiz. Bitta men bas bo'ladi. Shellyni ham devorga super tekizib o'ldira olsam kerak. Va super devorga emas, Shellyni o'ziga tegdi. Lekin yutdik, ikkinchi o'rin. Bizlarda faqat 4 ta o'rindan pasti bo'lsa yutqazardik. Hozircha yaxshi ketyapmiz. Bizada 3-o'yin. Menimcha, 20 martalab o'yin o'ynab olsam kerak bu turishda. Aniq yutyapman, hammasini kallamni ishlatib, bu yerda Edgar hammasini olib ketsa kerak. Uchta bankani olib ketib qoldi. Men olishim kerak. Bo'ldi, kelishmoqchi, o'ldirib ketmasa bo'ldi. Super to'ldirib va o'ldira olmasa kerak. Kash bilan kirib ko'rikchi, o'tni ichida nimalar bo'lyapti. Boga super, yaxshi, yaxshi, yaxshi ham ishlatmadim. Agar ishlatganimda boga deb bilimimizni yopib yuboramiz, yo'lga tekkizib. Yaxshi. Bu xavfli bu yerda, bo'l oldimga kelib qolishi mumkin. Shu yerda Shade'ga men yaxshilik qilaman desam, bu meni o'ldirib yubordi. Yaxshi emas, yaxshi emas. So'rishda hypercharge bilan yopsam bo'ladi, lekin hozir uni kuchaytirib tashlagan, meni bemalol yopolsa kerak superlari bilan. Shade o'ldirishimiz kerak nima bo'lsa ham. Chunki vahshiymiz bizlar. Bu yerda buldozer oldindan yuribdi. Rahima bilan devor bilan yopsam bo'ladi ya shuni. Harakat qil. O'qim. Бля, baribir 9 bilan ketdim. Ilojsizlikka, lekin yopsa bo'lardi. Men o'qim qiyshiq ishlatdim. Lekin yutqazmadik, hali ham chiqamiz yo'q. Keyingi o'yinga o'tamiz, mayli, mayli. Tezlashtirib yuboraman. Ha, bizada 4-o'yin. 4-chini bilmadim, tepada yozib qo'ygan bo'lishim kerak. So'z kelishaman deyapti. Bankalar olsam, ha, bo'ldi. O'zi olsin, o'zi olsin. Lekin men buni banka olayotgan paytda yopib ketsam bo'lardi, zona qisqarib. Bu yerda Dak meni ko'ryaptimi deyman. Dak gadget o'roni baland, menimcha super bermasligim kerak. Miko ham bor, men Miko yopib ketishim mumkin. Agar Mikoga ham super bersam, bemalol qocha oladi. Shuning uchun bu yerda hech kimni o'ldirish kerak emas. Nizomiy, Bundan qochish kerak menimcha. Dak kelyapti, 100% Dak kelyapti. Jonim kamni aytdim-ku sizlarga, Dak kelyapti deb. Qayerdadir odam borda, mana El Primo. Qanday men o'ldirsa bo'lardi, lekin hypercharge'im yo'q edi-ku. Bor edim, bor edi, ha, aytgancha. Dakni yopolmasam kerak. Superlari bor buning. Qochish kerak dedi, hypercharge bilan 3 odam ko'p. La qochdik, yaxshi. Bu yerda hech kim yo'q deb o'ylayman. Bular shu Dakni boshida o'ldirishim kerak edi. Shu boshida o'ldirganimda mana shu Dak o'ldirmas edim. Mayli, do'stlar. Bu yerda Stardrops. Ye, легендарный, легендарный, легендарный dan Chakka Star Power. Jigarlar, videorolik to'xtatishdan oldin sizlarga чётко o'yinlarni ko'rsatishga harakat qilaman. Agar sizlarga videorolik yoqadigan bo'lsa, har doimgidek like va obuna bosib qo'yasizlar. Qani, ketdik. Maria gasolina, deixa eu ser sua mochila. Sua mão vai no guidão e a outra na minha bucetinha. Acelera no radar que eu tampo sua plaquinha. Sua melhor garupa, sento na moto e na pica. Não manda tomar no cu, cê sabe que eu tô gostando. Não manda tomar no cu, sarada vem me empurrando. Não manda tomar no cu, cê não entra machucando. Me coloca com calma pra não entrar machucando. Não manda tomar no cu, cê sabe que eu tô gostando. Não manda tomar no cu, sarada vem me empurrando. Não manda tomar no cu, cê não entra machucando. Me coloca com calma pra não entrar machucando. Não manda tomar no cu. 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 Ele quer pagar pra ver? Eu sou de fuder. Sento em você e a piroquinha vai ceder. Sento em você e a piroquinha vai ceder. Ele quer pagar pra ver? Eu sou de fuder. Pulando, quicando, com a minha periquita repulando, quicando. Pulando, quicando, com a minha periquita repulando, quicando, com a minha periquita. Não manda tomar no cu, cê sabe que eu tô gostando. Não manda tomar no cu, sarada vem.